Yine siz ki ayıtladım etmedi. Bunu sonra bana tamirle bir miyim ayıken? İyi, remont böyle etkenlerdi. Ya şimdi remont bozsayan bunge sesam ruhsat vermeydi. İyi, vazram ruhsat vermeydi. Ben saval koyu yaptım. Saval koyu mu yani? Saval koyu işte hakkım var mı? Tibbiyat birleşmesin, bir dakika koç bu içe. Siz hiç kanaka hat vermeyin misin? Bizi kameraya koyup çıkarışken numaralı bu. İlkteki hamacağı YouTube'la geçmiş. Numaralı çıkarışmış. Aka bu tibbiyot birlashmasi maktab hududiga joylashtirish qaysi qonunga asoslangan yoki qanaqadir qarorlari bormi, nimasi bor aka? Hop, chizib o'tmaganmiz, 1-1-chi modda bordi, elektr va gazdan noqonuniy foydalanish. Buni xabarlari bormi? Nimanidir albatta berkitilyapti, shuning uchun qochib ketyapti. Kechasi 12-1 gacha disketeka qilib, yarim yalang'och, yalang'och holda soyga tushib olib. Mana davlat rahbarimiz Shavkat Miromonovich mana so'zlarga qarshi bo'lgan, mana ben sizi yüzge bormayayım belki. Peki yozu bilen kopal kılıp etken de koşmaçiliği bilen şokullarını yaptılar. Kimi 24. yıl. 15. fevral sanasta Namangan viloyati Chust tumani Qovoq qishlog'ida joylashgan 49 sonli oilaviy poliklinikasi qayta ta'mirlanayotganligi uchun 42 sonli maktab internati ichiga vaqtinchalik ko'chirilgan. Bizga kelib tushgan arizalarning asosli ekanligini o'rganish uchun 42 sonli maktab internatiga bordik. Poliklinika mas'ullaridan ushbu joyga qay tartibda ko'chganligini so'ragan vaqtimiz deyarli hech kimdan asosli javob olmadik. Yo, bizga aytgan. Endi sizga aytadim, aytmadi. Bunisini men ta'minlab bermayman ekan. Yo, mayli, bizga biz hali xabardor. Yo, mayli, bu hozir maktab ta'lim dar. Xo'p, jurnalist birinchidan hech kim ogohlantirmaydi. Joyda borishga konstitutsion huquqimiz ham bor. Undan tashqari davlat rahbari tomonidan 4-chi hokimiyat deb turib tan olingan bir pallada turibmiz. Undan tashqari jurnalistga himoya qilish to'g'risidagi qonunning 402 moddasiga asosan bemalol jurnalistik surishtiruv o'tkazish huquqimiz ham bor. Kamoliddinki, bu maktab dargohi bilan qanaqadir shartnoma bo'lganmi o'rtalaringizda? 42 maktab yo'q, shartnoma bo'lmaydi. O'zbekiston Respublikasi sanitariya epidemiologiya osoyishtirish va jamoat salomatligi xizmati qarori bor. 2022 yil 4 martdagi qarorini 10-chi bandida ilgari sizga qarshi DTMlar joylashgan yer uchastkalari, turar joy binolari, umumiy ovqatlanish, oziq-ovqat sanoat, yopiq turdagi ijtimoiy bolalar va o'quv tarbiyaviy muassasalarda joylashtirilishi mumkin emas deb turib belgilangan. Bundan tashqari 16 bandida shu qarori xo'p poliklinika muassasalari yer maydonlari shaxsiyatining normalari va qoidalarga muvofiq bo'lishi lozim deyilgan. Endi hozir bu o'zi silga sil kasalligi bilan chalingan bolalarni o'quv dargohi. Oldim bo'lgan, o'zi chalingan bolalar xo'p ilgari deyilgan mana 10-chi punktida ham shunday deyilgan. Ilgari silga qarshi bo'lgan joyda mumkin emas deyilyapti. O'shanga sizlardan so'rayotganim, qanaqadir o'rtingizda shartnoma bo'lganmi? Bizda yo, xat bilan chiqqanmisiz? Xat bilan chiqilgan. Biz chiqmaganmiz, bizning yuridik maqom bu. Tuman tibbiyot birlashmasidan viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi tuman tibbiyot birlashmasi rahbari keldi bizga. Ko'rdi. Keyin shu viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasidan o'g'lanaga xat bilan chiqilgan. Shu xat bilan chiqilgandan keyin hokimiyatda ham majlis bo'ldi. Shu hokimiyatda ko'chasida bizni nima qilib? Demak, tuman hokimligi ko'chirgan. Hokimligida majlis bo'lganda 42 maktab internatda direktoriga aytilgan. Direktori keyin ko'chinglar dedi, ertasiga keyin shu tibbiyot birlashmasidan aytildi, xatni beramiz. Biz chiqqanmiz, xatni olamiz. Bular ko'chaga chiqdi. Assalomu alaykum. Bekmurod aka, yaxshimisiz? Rahmat. Charchamayapsizmi, izzat qildimmi? Yo'q, chiqdim. Xo'p, aka, G'ovadagi 42 maktab internatida turibman hozir ayni damda. Bu maktab internatiga G'ova qishloq branchlik punkti ko'chirilgan. Xabaringiz bormi? Yo'q. Hozir o'sha ilgari silga moyilligi bo'lgan bolalarni o'sha maktab o'quv dargohiga hozir QVP ko'chib kelganda?
remont böyle etken olardı. Ya şimdi remont bulsayan bunge sesam ruhsat vermeydi. İyi, vazram ruhsat vermeydi. Adli vazirliği tamamen 22. 4. Mart'ta karar çıkandı. Hazır mandı. Aha. Uşan ya hakimiyet ruhsat bergen, hakimiyet yığılış kılıp, yığılışta koçuruşken de iş yaptı. Protokolama nasıl bırakam, asası? Yok, prosto yığılışta ağızdaki bir ufak hem, bolu koçken eke. Zuhundakam, bladı bımırtan, maske sürekli. Azma, zuhunda geç geç. Umar Cönek, assalamu aleyküm. Aleyküm aleyküm, assalam. Çerçeve yapsın mı, şlap dursun mu? Yakşı rahmat. Aka bu tibbiyot birlashmasi maktab hududiga joylashtirish qaysi qonunga asoslangan yoki qanaqadir qarorlari bormi, nimasi bor ekan? Xo'p, tibbiy maskaniga ko'chishga boshqarmani ko'rsatmasi bilan rayonidan, oblonadan ruxsat so'rab qilingan, oblonadan endi boshliqdan xat chiqarilgan ku boshliqiga. Nechta zapis vizova. Hammasi qonuniy qilinadi. Yo'q, aytmoqchi bo'lganim Adliya vazirini çıkarken kararları, bundan taşkarı sessiz çıkarken kararları bir tekin bu kol yaptı da hazır mı? Şimdi pallada. Bundan taşkarı Oliy Majlisken bu narsa konun kırtılıyor da. Uşutta misal için 200 de senatör tamamından tasdıklanıyor. 2022 yılda. Respublikadaki çıkarılan karar kopketi, vilayette başkaça kararlar çıkarılı yaptı mı? Degen savol öylentir yaptı bana. Yani bizim sonra boşkarmadan sorup durup, ama şimdi bir joyga maskangı köçüremiz deyip aytıp kılıngan işte. Sesam ruhsat bergen belki, nimesi var kuleyle de bir kanakadır şart naması mı, doğru mu, büroğu mu var mı? Boşkarmadan ruhsat sorar da böyle bir amanatçı var mı? Ses kurdu mu? Ne dedi? Sesam kurup kelimi kurup etken. Böyle mi bu? Ben o zaman kılıç vakit telefon kılamazsın. Abla oğlu. Anıl. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Yaşınız mı? Bakhtiyor ki yaşınızsınız. Çeçeme yapsın mı? Olur rahat rahat. Huzur bezo takıldım. Hoştum aleyküm. Tinç misiniz? Ha rahat. Az Bek Murat Berdin Ameriz'e hakim pamuş anakası matbuatı. Aka, Çüz Tuman'ı da cöyleşken 42. maktab interneti var ha? Hazır maktab interneti gibi bulasız, Gova KVP'si batki köçken. Aha. Şu an için batta sılayım, organ gene kendisiyle, ruhsat ber gene kendisiyle. Bana Respublikada 2022 4. Mart'taki karar vardı. Hı hı. Maktab hududuge şu KVP'lerin köçüşü umumen mümkün olmaz diyelim. Respublika rahbariyeti izleyen bu nasıldan haber var. Şimdi kanaka ruhsat verilgen mi? Bir orta dalalatma verilgen mi? Yok ki bir orta kağıt kı verilgen mi? İlacı bu olsa hadım çıkarsaydın zor bu olardı da. Şimdi hadım şeytan mı? Evet şeytan mı? Evet hadım var herhalde. Yakşı. 42. internet maktabında tıbbiyot birleşmesi taşkil kılınken ege. Kavana KVP'si köçken ege. Haberiniz var mı? Aa, o zamanı ders köçü haberim var mı abi? Bu mümkün mü? Yo, şimdi ası Cihangir. Aha. Bunu numada o gel, lakin biz de joy halkıyız. Halkı talebden geri çıkıp, o koyarken joy yok. Halk, birinci bunda tıbbiyot. Bu şekilde bunlara kasalıyorsa 42. dinatı bunlara kasalıyorsa asıl özü yok. Bir çeke bu zaman ki Allah o da beni akıl tutumsa tadbir göremişler de yaptı. Kaydırın nümayet, çevarçılığı, emin nümayetini kılın. Aşırı kısa bir yolu durup biz halktı, bu şekilde diyor. Zerrilüge, etteki bütün konudan bir koyup olmayıydı. Yakımızdan başka join'ı, bu yüzden bizden topalı gibi geldiğimiz için o ne, bu şu ablanı ayağım, sevişli bir taşkilatı eden ruhsatını alıp Yo, ben 2022 yılı 4. Mart'taki Adliya Vazirligi bilan mana Sanitariya Epidemiologiya Markazini qarori bordi. Qaror bo'yicha bu maktab hududiga mumkin emasligi belgilangan. Endi shuni vaj qilib o'sha xalq tomonidan ariza kelgan, 22 ta ariza tushgan, o'sha arizani o'rganish uchun keldim. Hozir siz chaqirdim. Nima deb ariza tushadi? Yo'q, beringlar, lekin kerakmasyapti. Yo, maktab hududiga qo'yilgan deyapti. Joy, mayli, taklifdan o'vadan, taklif bering, joyga qo'yamiz aka. Joy yo'q qo'yishimiz kerak shunda endi. Endi menda taklif yo'q, vakolat yo'q-ku.
Siz xodimining aytishicha, ushbu joydan faqatgina emlash xonasidan foydalanish uchun ruxsat berilgan. Ammo bu joyda deyarli hamma tibbiy xizmat ko'rsatilmoqda. Siz faqatgina bitta xona uchun ruxsat bergan bo'lsa, poliklinika deyarli hamma tibbiy xizmatini maktab hududida amalga oshirmoqda. Ushbu holatda savol paydo bo'ladi. Nima uchun maktab direktori boshqa xonalarni ham poliklinika uchun bergan? Yoki direktor Bozorov Anvarjon va glavvrach Rapiqov Kamoliddinning o'zaro manfaatdorligi bormi? Siz sezsanmi aka? Ha? Charchamayapsizmi? Salazasizmi? Mana 2022-yil 4-martda chiqqan qaror bilasiz-a? O'zbekiston Respublikasi sanitariya epidemiologiya osonlashtirish va jamoat salomatligi xizmatining qarori bor. Aka, qaror bo'yicha qarorning 10-punktida ilgari sizga qarshi DPMlar joylashgan yer uchastkalarida turar joy binolari umumiy ovqatlanish oziq-ovqat sanoati, yopiq turdagi ijtimoiy bolalar va o'quv tarbiya muassasalari joylashtirilishi mumkin emas deyapti. Aytmoqchi bo'lganim, bu sizga ilgari sizga moyilligi bo'lgan bolalarning maktabi bo'lgan. Hozir ham shunaqa bo'lsa kerak. Bu joyga qayta ko'chirish mumkinmi qonun bo'yicha? Endi meni fikrimcha, fikrim emas, shunaqa gap chiqamiz. Avvalambor silli bilan kasallangan bo'ldi yo'q, albatta. Xo'p, o'sha nima deydi? Nimjon bolalar, nimjon bolalar silga kelajakda masalan shu ketishi bo'lsa, sil bo'lib qolishi mumkin degan ma'noda. Shunaqa bolalarni getga olib kelib, mana shunaqa ovqatlantirilishi, vitaminizatsiya va hokazolarni qilib turib, keyin u bolalar qisqasi sog'lomlashish kerak, oilaviy sharoiti og'ir bolalar keladi, boshqalar u sil degani emasda. Gapingiz bo'lsa maylimi shu joyda? Bolalarni qabul jarayoni bor sentyabrda. Qabul vaqtida bular yo'llanma beradi, deb birlashmasa kerak. O'tib kelinglar. Bular haqiqatan ham silga moyilligi bo'lsa yoki kasal bo'ladigan bo'lsa, tuberkuloz, braxt bo'ladigan bo'lsa, keyin qabul qiladi. Yo'q, shunaqa emas. Sil kasallan betga qabul qilmaydi. Yo'q, men chunki o'zim jiyanim men shu yerda o'qitib ko'rganman. Bundan tashqari profilaktika inspektori bor, Islom degan bola. O'tgan yili ashini bolasini immunoshatga olib keldik. U nima bo'lgan bu bolada? Sopa sog'idi. Vrach qog'oz beryapti, borasiz deyapti. Mana g'ayratli yo'llarda yuqumli kasalliklar bor-ku. O'sha sil kasalligi dispanser. Ha, o'sha yerda to'g'irlab berishadi dedi. To'ldiribdi. Haqiqatan ham moyilligi bo'lsa olamiz ishni. Yaxshi qildim. Batta vrach bor ekan, Muzaffar degan doktor. O'zi hali blankam pul ekan. 500 ming. Battada, battaga kirish ham pul. Chunki o'qitish tizimi yaxshi. Shu bilan hali joyga borib to'g'irlatdik. Emini. Hammasini zapisi bor-da. Erinmaganmi, bir kun harakat qilganmi? Hali bola kasal beryapti. Mana hozir u bola 72 da o'qiyapmiz. Battaga joylashtirmaganmiz. Просто hujjatini tekshirish maqsadida kelganmiz. Asl qonun qoidada hali aytilgandek sil kasalligini og'rigan emas, balki og'rishga moyilligi bo'lgan, kelajakda masalan o'sha bola shu ketishi bo'lsa, endi bilasiz ijtimoiy kasallik-ku bu, masalan sil, xabaringiz bormi yo'qmi, masalan yaxshi ovqatlanmaslik, yaxshi qisqas to'g'ri turmush tarzi tashkil qilinmagan. 16-punktida yozibdi. DPMlar va ambulatoriya poliklinika muassasalari yer maydonlari shaharsozlik normalari va qoidalarga muvofiq bo'lishi lozim deydi. Sizlar xat beribsizlar, batga ruxsat beribsizlar. Ruxsat degani emasdi. Xo'p, javob beribsizlar. Qarshilik bildirilmaydi deb ko'chishiga. Ko'chishiga emas. Qirchinda yotoqxonasida joylashtirilgan joyda emlash xonasida, emlash xonasida. Faqat emlash xonasi. Emlash haqida gapirdi. Emlash xonasida barcha sanitariya qoida va me'yorlariga va sanpin talablariga amal qilingan holatda ishlashga qarshilik bildirmaydi. Ya'ni shu xonani saqlatib emlash. Siz kelganmisiz emlash xonasiga? Ko'rganmisiz? Hozir yana bitta ko'rsak mayli. Kiraylik. Chap tomondagisiz. Assalomu alaykum.
Sizlar mana shu xonani o'ziga beryapsizlar-da, shunda to'g'rimi xatda? Shu xonada belgilangan tartibda amal qilib ishlang degan ma'noda ketyapti-da. Belgilangan, masalan, xlorlarni o'z joyiga qo'yib qo'yish, bu borga hamma narsasini qilib, mana xazinalarni olib turib, menga bitta talab, nima deydi, o'sha sampinning talabiga javob beradigan holatda qilish uchun mana shu ham kerak. Vasinalar ma'lum darajada o'zi gradusi bor, shuni tasavvur. Gradusini topolmayman, qidiryapman aldan beri. Nimani gradusi? Xonani haroratini o'lchab. Qani, ko'rsating. Necha gradus turibdi hozir? 20. Bun daftari bormi? Yo, gradusning daftarim yo'q. Bu kuniga 2 mahal o'lchanishi kerak. Yo'q, mana bunga o'lchanadi. Bunga o'lchanadi. Bunga o'lchanadi, mana gradus mana turibdi. Buni daftari bor. Bor. Ya bo'ldi, bu xaladendek bo'lgandan keyin o'zi bu uning ichidan tashqari bu zamonaviy ichida freshtag degan narsa bor. Kompyuterga bu yoniga tiqsangiz, 43 kunligini aytib beradi. 43 gradus minus 5 plus 5. Xo'p. Faqat bu xonani o'ziga javob beryapti-da hozir. Bu haqida gap boryapti-da. Uni emlash vaqtinchalikka shunaqa harakat bo'lgan bu. Tushuntira oldimmi mana bu fikr shunaqa bo'lgan bu. Bu umumiy bolalarni emlagansizlarmi? Ha, o'sha endi bolalar emlash. Ha, o'sha emlangan vaqtida shatta shu xatni bergansizlar o'shanda. Mana sessi bergan ruxsatnomasi faqat bolalarni emlash vaqtida ashu xonani o'ziga berilgan ekan. Bu tibbiyot birlashmasining bu yoqqa ko'chish bo'yicha siz hech qanaqa xat bermaganmisizlar? Ruxsat bermaganmisiz? Bizga xat berishmagan bular. Biz xabarimiz yo'q. Yo'q, sizlardan ruxsat olish kerak baribir. To'g'ri, o'shani aytdim-da, bu bilan ham gaplashdim, baqayman aytganman. Shu kuni kelganlarida bir-biriga ko'rib ketavering aka. Xatni bering desam, Umarjon aka oldiga kirgan ekanlar, biz xat chiqarmaganmiz debdi-da Umarjon aka shu bilan. Faqat shuni o'ziga xat berdi. Odatda mana shu ishdan oldim, men sizga tushuntirdim-ku, masalan, ishdan oldim, sanitariya epidemiologiya bilan qanaqadir haligi shu qoidaga ruxsat etiladimi yo'qmi hozir mana shu narsalar i undan tashqari mana ko'rinishi mana yoritilganligi ham yetishmaydi aslida qaraganingizda to'g'ri keladimi yo'qmi degan ma'noda avvalambor maslahat qilish kerak qattiq chiqarib turib mana keyin kelib ko'rib keyin bular bilish kerak sizlar mana hozir ruxsat yo'q joyga mana keldik mana hozir siz bilan siz qanaqa chora ko'rishingiz kerak bu holatga qonun bo'yicha bo'lishi bekitib qo'yish mumkin bekitsa umuman ishlamay qolishi mumkin xo'p o'sha tashkil qilmaganligi uchun xo'p endi xalq qiynalar lekin mana qonunda ham belgilangan avvalo bular sharoit qilish kerak edi bular noto'g'ri qilgan endi bularni xatosi deb turib misol uchun xalqqa jabr qilish mani uchun noto'g'ri bu o'zicha manimcha bular o'zicha ko'chmagan yuqoridan o'sha TTB rahbari tomonidan, o'sha ma'muriyat tomonidan aytilgandan keyin ko'chirganda, shunaqa bo'lganmi? O'sha ko'chishdan oldin biroz xat chiqish kerak edi bu narsa. Unga albatta qonuniy chora bo'lishi mumkin. TTB'ning o'zida bo'ladi, bularga emas, o'zlariga. Qayta ta'mirlanayotgan poliklinikaga borgan vaqtimiz u yerdagi elektrdan foydalanish qoidalari buzilganligini, poliklinika atrofidagi binolar yaroqsizligiga guvoh bo'ldik. Sizmi? Charchamayapsizmi? Salomatsizmi? Aka texnika xavfsizlik qoidalariga nimaga rioya qilmayapsizlar? Bu nimaga ochiq bu? Bu ovoz qayerdan kelyapti? Anaqadan kelyapti mana aka? Tramvay uchib kelyapti misolvarim. Yo'q, yo'q, chiqarman. Poliklinikadan olib chiqib kelganmi? Men bilmadim qurilishni. Sochidan o'tganmi bu, o'tmaganmi? Sochidan o'tmagan bo'lsa, birinchi modda bordi. Elektr va gazdan noqonuniy foydalanish. Shuni xabarlaring bormi? Mana tashkilotga olib kelasiz, jarima chiqarib beraman. Sochidan o'tganmi hozir? Sochidan o'tganmi? Aniqmi? Tekshiramiz. Hozir ko'raylik shuni. Ko'rsatib turing oldindan qarab. Sochidan o'tgan. Bo'ldi, hozir ko'ramiz. Tamom bo'ldi. Transport bo'ldi. Mana buni. Mana qimari, lekin bo'lsa kerak, buni bossa o'ladi mana shu. Mana shu xonadon bizning xonadonimiz. Biz mana shu yerda tug'ilib o'sganmiz, mana shu yerda yashaymiz. Mana bu yoqda ko'rib turganingiz soy yag'idagilar Qo'va qishloq poliklinikasining hududi bo'lgan. Bu hududlarni mana shu yerda ishlagan xodimlar o'zini lavozimidan foydalanib, qonuniymi, noqonuniymi bilmayman, egallab olishgan. Mana bularni egallab olishganiga e'tirozim yo'q, lekin mana shu yerda bunaqa dam olish maskanlarini qilib, yoz bo'yi mana shu yerda bizni yashashgani qo'yishmaydi. Matki kelgan mehmonlar ichib, kechasi 12 birgacha disketeka qilib, yarim yalang'och, yalang'och holda soyga tushib olib, bizni mana shu yerda yashatgani qo'yishmayapti. Bu masala bo'yicha murojaat qilmagan tashkilotlarimiz qolmadi. Hammalari kelib birorta bir chora ko'rishmaydi. Yoz bo'lsa yashab bo'lmaydi bu yerda. Mana bu yer ham banisan joyi. Mana bu yerda qishlog'i banisasining laboratoriyasi bo'lgan. Mana hozir Jo'rayev Rahimjon aka shu yerda egallab o'tiribdilar. Mayli egallasinlar.
Lekin yozu bilan qo'pol qilib aytganda qo'shmachilik bilan shug'ullanyaptilar. Menda video syomkalari hamma narsasi bor. Va bu masala bo'yicha ichki ishlar xodimlariga hamma mutasaddir rahbarlarga xabar berganman, lekin chora yo'q. Kelib ko'chib ketmatdan senga yoqmayotgan bo'lsa, bular tadbirkor soliq to'layapti deyishdi. Bu insonni qadri bor-ku, prezidentimiz nima deyaptilar? Bu oldin fuqarolarni, insonlarni rozi qilgin. Ma'naviyatni birinchi o'ringa qo'yyaptilar. Bada bizning yosh avlodlar o'sib voyaga yetyapti. Ularning ertaga tarbiyasi nima bo'ladi? Mana soy to'lib ketadi. Mana suvi butun g'ova xalqi ichadi. Shu masala bo'yicha tegishli mutasaddid rahbarlardan bir ijobiy chora ko'rishlarini so'rab qolaman. Aka, hatto motorxona bor ekan. Ha. Motorxonadan hech shikoyat qilib aytganmi bular? Buzib tashlaysizlar. Zabordan tashqarida qoldi, olinglar degan. Endi aytdi bugun. Ya oldin o bir aytgan. Aytganim, u hozir xavfli turibdi-da. Birinchidan tuklar ochiq, ikkinchidan devorlari qulab ketadi deyapti. Gasimga xat olganmisiz? Gasim xulosasi bormi? Buzish uchun. Yo'q. U nimaga endi bu holatda turibdi? Buni biz o'zimizcha izohlaymiz-da. Nima? Xo'p, gasimga xat berganmisiz? Yo'q. Nimaga bermadingiz? Endi u yo'q, xo'p, o'zingizlarcha buza olmayman deyapsizlar. Ha, o'zingizcha buzmasangiz xatini berishingiz kerak-da qonun bo'yicha. Yo'q, yoki buzib tashlash kerak, keyin gasimdan katta shtraf olish kerak. Yaroqsiz holatga kelgan, shuning uchun ham mana kapitalni remontga pul ajratildi. Ha. Shu endi remont qilinadi. U 3-4 kun bo'ldimi? Yo, o'tgan oyda yorilib ketdimi devor? Ha. Yo, ancha bo'lgan, eski zdaniyada. Eski zdaniya? Anchadan beri shu holatda turibman. Foydalanmaydi anchadan beri. Lekin xavfli turibdi-da aka, o'zingiz ham ko'rgan bo'lsangiz kerak. Misol uchun ha, ko'rgan. Shuni murojaatchimizni bollari boryapti, o'ynaydigan birontasini bosib qolsa, hayot uchun xavfli hisoblanadi-da bu. Turayotgan zdaniya. A bunga gasimga xatini berib turib, o'sha endi men bersangiz, yo, siz tumanga aytasiz, tibbiyot birlashmasi zavxoziga, zavxoziz xat chiqaradi gasimga buzishga. Keyin uni xulosasini olib turib, bemalol buzib tashlaysiz. Bu hudud bo'yicha, mana kadastr bo'yicha mana devor hozir qatta? Mana shu chiziqlari bor unda. Bizga kadastr bo'yicha chiziq mana shu holatda berilgan. Orqa taraf bilan bergani hisobiga bizga haqiqiy kadastr o'zi chiqib, bizga misol nuqtasini qo'yib bermagan, ular chizma deb berib qo'ygan. Endi bizga haqiqiy kadastrchilar o'zi chiqib, nuqtasini qo'yib berishini Sizlar o'zingiz agrojdenaga yuramiz deb turib, biz agrojdena qila olmay turganmiz. Hozir men bino shunda kim hisobida bu? Bino alohida. Mani emas. Bu hozir alohida. Bu Habibov Habibovdan. Bu qachon chiqqan buni hujjat? 2014 da chiqqan. Mana yangi-ku bu, masalan. Kadastr 2014. Siz kelganingizdan keyin so'ramaganmisiz buni? Bu bino kimga qaraydi? Nima uchun bizdan tashqarida turib? Qizil chizig'idan tashqarida. Bizni ham qizil chizig'idan tashqaridami? Bu bino. Ha. Demak, o'zlashtirilganmi? O'sha 1.8 mi degan nima tashqarida turibdi-da. Faqat bino, mana bu yerda ham o'zlashtirilgan. Mana butun qova xalq o'tdi. Albatta-ki o'zlashtira olmaydi, albatta. Vatxozga qaraydi-ku. Hech kim o'zlashtira olmaydi. Mana shada. Vallomatni ham kim o'zlashtira? Buni ham, men aytdimki, mana shada suv oladigan ichiladi. Hozir suv oladigan Jahongir, suv oladigan joy qolmadi. Bu bola yong'oq oldi deydi. Men mikrofon o'chirib qo'yaman. Bizi kameraga olib chiqishga chiqarishga nimalar bormi? Ertaga hamma joyga YouTube'larga chiqamiz. Nimaga chiqarishimiz kerak? Haqiqatda bor. Guvohnoma berishgan. Ommaviy axborot sifatida. Baribir odammi? Fuqaroni kameraga olib, videoga chiqarib, rasmini tarqatishga. Men sizni uyingizga bormayman aka. Yo, to'g'ri. Yo, qarang. Siz hozir davlat tashkiloti. Siz fuqarosiz. Siz mana shu davlat tashkilotidan oylik olayotgan odamsiz-da, komandaga. Oylik olyapsizmi? Prezident nima deyapti? Basharasi bilan chiqar deyapti. Demak, siz prezidentga qarshisiz. Tanqid qilinglar. Nimaga san shuni qilmayapsan? Nimaga savol bor, topshiriq bor, nimaga qilmayapsizlar deb familiyasini, rasmini olib chiqib bir ko'rsatinglar. Butun el bilsin. Bilasizlarmi, u 3-4 ta qaroridan ham ko'proq ta'sir qiladi. Sizlarning kuchlaring katta. Mana davlat rahbarimiz Shavkat Miromonovichni mana so'zlariga qarshi bo'lgan mana tibbiyot birlashmasining mana glavniy vrachi. Nimaga bu aytayaptiki, mana mani deyapti. Rasmga olib turib chiqarishga haqqingiz bormi deyapti. Zeroki davlat rahbari tomonidan ommaviy axborot vositalari 4-hokimiyat deb tan olindi. O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasini
81-82 moddasi dayan belgilab qo'yilgan. Demak, bular konstitutsiyaga qarshimi? Ushbu holatga albatta Sog'liqni saqlash vazirligi rasmiy munosabat beradigan bo'lamiz. Harakatim bo'lsa. Men konstitutsiyaga qarshiman, prezidentga qarshiman deganim yo'q. Sizlar to'xmat turib shu gapni gapiryapsiz. Men savol qo'yibdi. Savol qo'ymayapman. Savol qo'yishga haqqim bor men. Siz savol qo'ymayapsiz. Sizga qarshi deb aytdim. Qarshimi deyapman, qo'yib beraman, hozir ko'rasak. Demak, bular konstitutsiyaga qarshimi? Ha, bo'ldi, qo'yaman. Agar Ben sizga tuhmat qilmayman, ishtirok. Xatti harakatlarimdan agar norozi bo'lsangiz, bemalol 102 qisqa raqamiga bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Yoki huquqni muhofaza qiluvchi organlarga. Xo'p, ketdik. Manisa hududida anaqa dachalarni qilish mumkinmi? Ruxsatmi shunga? Kimga ruxsat berganmi shunga? Men tarafimdan. Hali ko'rib turibmiz-ku holatni. Bunga komentariya shart emas. Bu savolingizga javob ham shart emas. Holat ko'zimiz bilan ko'ryapmiz, bo'ladi. Mana ko'rib turibmizki, mana glavniy vrachi, mana zabxozi bilan birgalikda qochib ketdi. Nima uchun aybi bo'lmasa qochib ketyapmiz? Nima uchun? Mana o'zimning shaxsiy fikrim bor. Nimanidir albatta berkitilyapti, shuning uchun qochib ketyapti. Aynan mana shu bino haqida gapirganimizda qochib ketdi. Nima uchun bu bino Balinsani tibbiyot birlashmasini hududdan chiqarib tashlandi. Qaysi valloma chiqargan buni? Nima? Chust tumanida qonun ishlamayapti. Mana bu bino kasalxona qurilgan vaqtda qurilgan qozonxonasi. Mana hali baquvat ishlasa bo'ladigan holatda. Buning ichida qozonlari bo'lgan katta mana shu Balinsani polni isitadigan ichida ustanovkalari bo'lgan. Bularni sotib yeb talantaroj qilib nima qilsa qilishdi. Endi hozir nargi tarafga boshqatdan qozonxona qurishmoqchi ekan. Bu budjetdan ajratilgan pulni undan shundan kamroqni mana shu yerga sarflab qozonxonani mana shu yerga qilsa mana murlari turibdi. Sampi normalarga, ekologiya, qonun qoidalarga to'g'ri keladigan murlari turibdi. Mana shu yerda ishlatishsa bu xalqda ham bu yerdagi odamlarda ham hech qanaqangi e'tiroz bo'lmasdi. Hozir bular u tarafga boshqatdan hali yangi loyiha bo'yicha qozonxona qurilishi kerak ekan. Bu qozonxonaga qancha mablag' ketadi? Bu ketyapgan mablag', byudjetdan olinayotgan mablag' har bir tegini, har bir so'mi bu xalq puli. Bu xalq pulini samarasiz sarflash bo'lib qolmasmikin? Shuni bir mutasaddir rahbarlar ko'rib chiqib, qozonxonasini ham masjidga o'rnatsa, ko'miri ham shu yerda turadi, kuli ham shaqa chiqadi. Hamma qulayliklari yaxshi bo'ladi masjidga qo'ysa. Bu mana bu yo'lni bekitib, narga u blok orqasidan dungdan olib chiqib turib, aroqni bo'yi bilan shetga tortib, ushoqqa tashab bermoqchi yo'lni hozir. Bu ilgaridan bo'yotgan yo'l ku. Bu nechinchi yil paydo bo'lgan? Bu nechinchi yil emas, banisa bo'lmagan bu yo'l bo'lgandi. Mana mana bu o'rtadagi asosiy yo'limizni bekitib tashladi. Endi buni ham bekitib ushoqqa bermoqchi. Hozir chegaramizni aniqlaymiz, boshqa qilamiz, ajratib olamiz. Vabshe bu ilgaridan bu banisa bo'lmagan bu yo'l bo'lgandi hayotda. Ota bobo undan kattalarimiz yashab yurgan ku yo'ldan qatnab. Qabriston bo'lmagan katta qabriston, xalq keladi, xalq qo'yiladi baga. Bitta mana o'zim emas, xalq yo'li mana katta qabriston bo'lib ziyoratgoh bo'ladi. Bada aholi ancha. Aholi ancha-ku, avval aholi 50-60 ta aholi bor bada. Shunaqa kam aholi emasdi. Yig'ilgan kuni keladi, ambiya kelib turib, mundoq qildi, qochib kirib ketib yubordi. Vabshe baqa o'tgani ham yo'q. Bugun etta hokimiyatdan prokuraturadan da mana 10 kundan buni kutamiz, hech kim degani ham yo'q bakti. Kutib kutamiz, shuyamiz ettaga deydi. Kutamiz, ettaga deydi, ahna qilib buni 10 kundan buni kutyuramiz, iloji yo'q. Ishga borsinmi, bolashaqasi bor, hamma tirichiligi bor hammani. Ishlik odam bo'lsa. Keladi, keladi, etta mana bitta akin deydi, ketadi. Bir marta kelib mahalla ko'm, hokim yordamchisi kelib bitta mahalla ko'mi o'z bilan ikkisi ambadan tortasa, ambadan qilasan debdi, bo'pti-di, shu bo'yi ketgan bo'yi hech kim kelmadi. Mahalla ko'm ham, na hokimiyatdan ham, boshqa prokuraturadan ham hech kim degani yo'q. Kutib, kutimini 10 kundan buni ash ahvolimiz. Kutamiz xolos faqat. Bu ilgaridan bo'lgan yo'l, mana yuklarni olib keldik, manbaga to'kib bo'lganmiz mana. Dovon chiqa olmadi. Endi yerga olib chiqsa, vabshe yuk olib chiqib bo'lmaydi mana. Manbatda yuradigan yo'l yo'q o'zi. Mana mana bu xalqimizning yo'li, ba'da 50-60 xo'jalik yashaydi. Mana mana bu katta qabristonimiz. Yuraveraman baqa mana olayib yuraveraman. Mana bu yo'l, mana yuklarimizni olib kelib ambaga to'kib otdik. Chiqara olmaydi. Mana bu dovondan chiqib bo'lmaydi. Ikkita yomg'ir qor yog'sa. Bular yana ba'da tekis yo'lni olib turib, mana men qarayman. Men bag'oling. Men qarayman. Mana manbatdan so'b beraman deyapti. Badan yo'l qilib bo'ladimi? O'ylab qarab ko'rish kerakdim, inson tushuncha qilishgan. Mana badan yo'l bo'ladimi? Hozir badan olib kelsa vabshe chiqmaydi. Endi qaray mana manbatda katta ziyorat qabristonimiz bor. Baga ko'p aholi, ko'pchilik kelib turadigan joy, kichkina joy emas.
Şimdi bunu çünme yaptı. Organı prokuratura, hakimiyetten deydi. Ülüyem ki beden sitke tart, beden sitke tart, yolu bege aldı vat halas. Katke uçuraş, katke nama kılışımız indemeydi. Keledi, uzlara uzlara halkıladı, kitedi. Bu beden yol buladım, karaymanım. Ben bada hiç kanaka yol bulmaydı beden. Yukarı çıkışımız var, tehnike var, etteki adam tricam, ulu koluşu var. Beden yol buladım, karay.